Keyingisi Chris Williamsondan. Bu yigit ham podkastda yozadi bizga o'xshab, yaxshi mehmonlarni chaqirib. Siz qidirayotgan mo'jiza siz qochayotgan ishdadir. Mo'jiza. Biz hayotdan mo'jiza kutib yashaymiz. Mo'jiza bu nima degani? Odatdan tashqari voqelik. Odatda bo'lmaydi. Ya'ni deylik, top etib osmondan bir mashina tushib qolishi yuz oldiga. Yoki ketyotdingiz, oldingizdan bir pochka pul chiqib qolishi. Yoki bitta uyg'onib turib, deylik paydo bo'lib qoldingiz. Toshkentda, Samarqandda paydo bo'lib qoldingiz. Mana shularni, ya'ni odatda bo'lmaydigan ishlarni mo'jiza deymiz. Va kutamiz mo'jiza. Magic pill deydi ingliz tilida, ya'ni sehrli shu tabletkani kutamiz. Qachon men bittada mashhur bo'lib ketar ekanman? Qachon men shuncha pul topar ekanman? Qachon men bir yaxshi ishlarda ishlar ekanman? Qachon bir zo'r bo'lib ketar ekan? Qachon bir tilni o'rganib shu bir qidiramiz. Shuning uchun bu shunaqa kurslar bor sizga shu tabletkani va'da qiladi. Mana shuni o'qisang bo'ldi, zo'r bo'lib ketasan. Tez o'rganib ketasan, tez yodlab olasan, tez boyib ketasan deydi. Shunaqa kitoblar chiqdi orada. 3 oy mana shu kitobni eshitib yursang bo'ldi, til o'rganib olasan deydi. Mana shu joyda o'qisang, til o'rgansang bo'ldi, ketasan, seni $5000 ishga joylab qo'yamiz deydi. Biz qidiramiz, biz mo'jiza xohlaymiz. Qani bir osonroq yo'li yo'qmi deymiz. Lekin Williamson aytayaptiki, haqiqiy mo'jiza qochayotgan ishingda deyapti. Mana shu mo'jizani qidirib biz ishdan qochamiz. Kennedy'ning kitobida kelgan edi ma'lumot, o'rtacha amerikalik 8 soatli ish kunida toping qancha ishlar ekan. 4 soat dersiz, 6 soat dersiz, 1-2 soat endi Telegramda o'tirsa, yo'q. 8 soatli ish vaqtida 2,5 soat ishlaydi o'rtacha amerikalik. 2,5 soat. Haftasiga 12-15 soat degani. Ajib. Bu Amerikada. Bizda holat yaxshiroqmikin? O'tirib rostdan 1 oy 8 soat rostdan ishlab ko'ring. Ish qilib ko'ring. 8 soat ishlang va ketidan 1 soat o'sha ishingizni rivojlantirish ustida ishlang. Ya'ni qanaqa qilib ertasi kuni yaxshiroq qilsam bo'ladi, qanaqa boshqacha qilsam bo'ladi, qanaqa qilib shuni osonroq qilsam bo'ladi. 1 oyda odamlar yillar davomida qilmagan ishni qilganingizni ko'rasiz. Kelgan xabarga javob beramiz deymiz, Telegramga kanallarga ulanib ketib qoladi. Telefonga ish bilan kiramiz, Instagramga ulanib ketib qoladi. Bir odam bilan bir ish haqida gaplashamiz deymiz, mavzular boshqa bo'lib ketib qoladi. Ertalab turaman, hozir boshlayman loyihamni deymiz, umuman qo'limiz boshqa narsaga ketib qoladi. Biz ishdan qochamiz, mo'jiza bo'lmaydi. Williamson nimaga mo'jiza deyapti? Williamson o'zi ham oddiy yigit aslimda o'ylab qarasangiz, tarixini o'qisangiz, oddiy yigit, lekin doim mehnat. Podkast, har hafta podkast, yangi mehmonlar bilan, o'zini ustida ishlash, zal, trenirovka, kitob o'qish, podkast eshitish, konspekt qilish orqali bu yigit mashhur bo'ldi. Yaxshi insonlar bilan tanishdi, o'zini ustida ishladi, o'zgardi. Yagona qilgan ishi mehnat. Ya'ni qanaqadir bir omad, kimnidir tanishib qolib, kimdir uni ko'tarib olmadi. Mehnat. Nimaga uchundir bizda mehnat mo'jiza bo'lib qoldi? Nega unaqa bo'lib qoldi desak, chunki mo'jiza nima edi? Kam bo'ladigan hodisa edi. Biz kam ishlayapmiz, kam mehnat qilyapmiz. Ishxonada bo'lganimiz, ishladik deganimiz emas. Kresloyimizda o'tiribmiz, notebookimizni ochib olganmiz deganimiz, ishlayapmiz deganimiz. Ish kompyuterimizda deganimiz, ishlayapmiz deganimiz. Banklarga boraman, banklarga o'tiraman, kart o'ynab o'tirishadi. Windows o'zining kartasi bor. Chiq bu yoqqa olib, bu yoqqa o'tkazib. Servis anaqalarga boraman, ofislarga boraman. Hozir uje telefonda ham o'ynamay qo'yadi, kompyuterda ham o'ynamay qo'yadi, telefonda o'ynab o'tirishadi mudoho qilib. Bir-biri bilan gaplashib. Ajib deyman, ajib. Ishlasak ancha o'tib ketdi. Biz mo'jiza kutamiz, haqiqiy mo'jiza ishimizda. Yetarlicha ishlamaymiz.